Assalomu alaykum, hurmatli Soat Avto kanali obunachilar, do'stlar. Bugun sizlarga navbatdagi reklamamiz arzonundan, zo'rundan Captiva chiqsa aytdigan obunachilar uchun, do'stlar. Yana Captiva bir keldi, полный 4 qilingan, do'stlar, original запчасть larda, 2010 yilda ishlab chiqarilgan bu, do'stlar. 4 qilish uchun, bilasizlar, kapot, крыло almashadi. Yana hamma narsasi original запчасть lar qo'yilgan и полный bo'yalgan, do'stlar. Mana, ko'rishingiz mumkin: крыло, kapot, fara, bamper, to'rt dona diska balon, порог lari, orqa bufellar, hamma narsasi originalda запчасть larda qo'yilgan, do'stlar. И краска si полный bo'yalgan, do'stlar. Holati zo'r holatda turibdi mashinamizni. Полный kelib, tekshirib, haydab ko'rishingiz mumkin. Narx ham zo'r narxda turibdi, do'stlar. 50 million bersangizlar, bank etib ham beramiz. O'zini tan narxi 110 million so'm, do'stlar. Xohlasangiz, через bank etib chiqarib beramiz, xohlasangiz, barter varianti bor, do'stlar. Xullas, tayyor avtomobil, 1 gram aybi yo'q, umuman kamchilik yo'q, do'stlar. Qora цвет da. Yana bilasizlar, 3.2 motor, вообще zo'r motor bo'ladi bu. Ikki dona 90lik metan gaz ham qo'yilgan mana, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Yana ikki dona 90lik metan gaz ham bor. Xullas, tayyor avtomobil. Kimga qiziq bo'lsa, do'stlar, pastda nomerlar turadi, bemalol aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Обшивка holatlari ham zo'r, do'stlar, qirchilib, chizilib ketmagan, матовый turibdi. Сиденье larni ham ko'rishingiz mumkin, do'stlar. Yana 1 gram yirtiq chiziq degan narsa tushmagan. Rullar ham zo'ridan qo'yilgan. Xullas, pioner magnitofonlar originalidan, tayyor avtomobil, do'stlar. Kimga qiziqarli bo'lsa, motor, ходовой, коробка sini javob beriladi, do'stlar. Идеальный состояние da. Pastda nomerlar turadi, bemalol aloqa qilishingiz mumkin, do'stlar. Narxi 110 million so'm, barter varianti ham bor.